Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Bekajon. Mening YouTube kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga navbatdagi vlogni suratga olaman. Bugun 6-mart. Xudo xolasi bir haftadan keyin Ramazon oyi boshlanadi. Roza tutish boshlaymiz. Shu uchun uyda gadovkalar tayyorgarlik boshlangan uyimizda. Shuni sizlarga mini vlog qilib suratga olishga qaror qildim. Bu hozir men oshxonadaman. Bu yerda shunaqa bardak, mana hamma joyim bardak. Hozir xolodilnik birinchi bu xolodilnik tozalayman. Keyin ikkinchi xolodilnikni birga tozalaymiz sizlar bilan birga. Undan tashqari bugungi sizlarga nima deydi? Zagotovkalarimni ham ko'rsatib o'taman. Aniq narsalarni tayyorlab qo'ymoqchiman, чтобы Ramazon oyida kunim faqat oshxonada o'tib ketmasligi uchun. Xolodilnikdagi narsalarni birin-ketin yuvib olaman, mana bunisini vannaga olib kirib yuvaman. Bu yerda qiynalaman yuvishga. Shunaqa gaplar. Mana qizlarjonlar, xolodilnikimni ma'lum bir qismini yuvib bo'ldim. Ichlarini ham artdim, endi eshigi qoldi. Hozir endi eshigini ham olaman. Xolodilnikimni idishlari quriguncha oyoq kiyim turadigan shkaflarni tozalab oldim. Ichini bo'shatdim, oyoq kiyimlarni yuvdim. Ular quriyapti oyoq kiyimlar, abo'ylarni artib oldim. Nariyoda yana bitta anaqamiz bor, oyoq kiyim turadigan, uni ham tozalayman. Hozir bu yerga abo'ylarni solib joylashtirib qo'yaman, keyin u shkafga o'taman. Ungacha xolodilnik idishlari ham quriydi, sizlar bilan birga joylashtiramiz. Qizlar, joylashtirib bo'ldim va nihoyat sizlarga ko'katlarni qanaqa saqlashimni ko'rsatmoqchi edim. Bularni gulga o'xshatib, stakanga suv solib, shunaqa ustiga paket kiydirib qo'yib qo'yaman. Bemalol bir hafta turib beradi, chiroyli bo'lib. Tuxumlarni tepaga olib qo'ydim, pastda turardi. Mana bitta qizim eshikni ochib tuxum oladigan odati bor, shuning uchun tepaga qo'yib qo'ydim. Bu odatni yaqinda shakllantirdim. Keyin bu eng tepaga shokoladlarni qo'yib qo'ydim. Baribir bilaman, stol qo'yib baribir oladi shuni. Balkim olmas, lekin oladi baribir. Uyda sut ko'payib ketibdi. Hozir men bu sutni hozir emas, endi keyinroq bilinchik qilaman. Mana buni sizlarga ko'rsatmoqchi edim. Oyim shunaqa shariklar yasab chiqarib olganda, buni bolaligimda ham qilib berardilar. Ichida mayiz ham bor, turshi ham, yong'oq, fistashka, sedana hamma narsa bor. И pastiga tortmamga lavash xamirlar soldim, sosiska, kolbasa, sir va har xil qurtlar. Bularni idishga solib qo'ymoqchi edim, bilmayman, bularni bitta qilib aralashtirsak hech narsa bo'lmaydimi, bo'ladimi, bilmayman, shuning uchun paketni qoldirdim. Voy butta. Butta sabzavotlarim. Bu yerda karamlar hammasi 3 xil karam ekan. Bularni bugun ishlatib borishim kerak. Salat qilib yuboraman. Shunaqa tepada mana bitta ovqatlar. Bu yerda shu mana bu sutlar, sok, tepada zavtrakda ishlatadigan narsalarim. Shunaqa qilib bo'ldim. Yig'ib xolodilnikni, endi marazlikasini tozalayman. Keyin narga kichkina xolodilnikni tozalayman. Mana qizlar jonida kichkina xolodilnik tozalab qo'ydim. Narsalarni joylashtirdim, hamma narsasini solib qo'ydim. Sizlar jonlar, bizda video vlog davom etyapti. Sizlarga zamorozkalarni ham ko'rsataman degandim. Shunga
video qilayotganimni videoga olmadim, lekin nima qilganlarimni ko'rsatib o'taman. Ba'zi narsalar bu yerda somsa xamiri, bundan bemalol mana shu uchalasidan примерно chuvurchak qilib tuksam 30tacha chiqadi. Bundan ham Ramazon oyida 2 marta somsa qilib bersam bo'ladi. Bu zamroskalar hammasi Ramazon oyi uchun. И mana bunaqa go'shtli pirog qilib qo'ydim. Hammasini muzlatib, tugib, strichlab qo'yganman. Hammasini har xil qilishga harakat qildim. Bunaqa qildim. Keyin bunaqa qildim. И bunaqa qildim. Buni ustini yopdim, chunki ichiga bunga sir qo'shdim. Qolganlar nachinkasida go'sht, kartoshka, piyoz. Bunda ham xuddi shunaqa, faqat sir ham bor, sal sochinroq bo'lishi uchun. Undan tashqari ichiga ozgincha sariyoni kusochkalarini qo'shardim. Yana ham sochni bo'lib chiqishi uchun-da. Bularni ham tayyor olaman, listga qo'yaman, ustiga tuxum suraman, sedina sepaman, duxovkaga qo'yib yuborsam tez pishib chiqadi. Bu somsa xamirlari, endi qiymam bor. Undan tiftel va chuchvara qilib qo'ymoqchiman, chunki bizning uyda tiftel ham, chuchvara ham juda ham yaxshi ichiladi. Shunaqa. Bugun qizim uyda, yonimda menga yordamchi bo'lib yuribdi. Qizlarjonlar, sizlarga hozir cheesecake qilayotganimni ko'rsatib o'tib ketmoqchi edim. Bu cheesecake mi, zapekanka mi, nima deyiladi bilmayman, lekin men cheesecake deyman. Uyda qolib ketgan pechenyelarni maydalab oldim. Bu даже ko'p. Sariyo ertaman, sariyo qo'shaman men. Pechenye ko'p bo'ladi, endi nima deyman endi? Men chetlardagi bortiklariga ham anaqa qilib chiqaman. Eng asosiysi, buni men duxovkada pishirganim uchun mana shu formani to'g'ri tayyorlab olish kerak. Mana bunaqa ochiladigan dumaloq forma, menda tegiga pergament qog'oz qo'yaman. Keyin yon mana bu devorlarga sariyo surib chiqib, mana shu qog'ozni ham yopishtirib chiqaman. Keyin duxovkaga qo'yaman, pishadi, muzlaydi, keyin malol olaman, chetlari tekis bo'lib chiroyli bo'lib chiqadi, xudo xolasin. Hozir buni eritib, solib tayyorlab olaman. Nachinkasida menda bitta tvorog, qaymoq, tuxum, shakar. Bo'ldi. Limon pimon qo'shmoqchi edim, kerak emas deb o'yladim. Limon sedrasini qo'shmoqchi edim. Mayli, shundoq ham bo'laveradi dedim. Shunaqa gaplar. Bu hozir kam. Buni yana bitta shunaqa porsiya qilaman va buni ustiga qo'yaman. Tayyorlab duxovkaga solib pishirib olaman. Zapekanka ham deyiladi bu. Lekin просто pechenye qo'shganimga cheesecake ham deyiladi, men deyotdim-da. Shunaqa gaplar. Hozir men bilan tayyorlab olay, keyin sizlarga yana ko'rsataman. Mana qizlar, sovib oldim. Aytgancha bu tvorogga kukuruzni kraxmal qo'shish kerak. Kartofel emas, именно кукурузный крахмал. Anaqa qotirib beradi, jelatinga o'xshadi. Bortiklari bir xil chiqmadi, endi ko'ramiz. Pishgandan keyin dekoratsiyada nimadir qilib to'g'rilashga harakat qilamiz. Hozir buni duxovkaga qo'yaman, 45-50 minutda pishib chiqadi. Tegi olib ketmasligi uchun men bir listga suv quyib, suv qo'yib oldim. Suv bug'lanib, anaqa qilib sochni qilib pishirib beradi. O'shanda tegi olib ketmaydi. Mana qizlarjonlar, o'sha cheesecake mi, zapekanka mi, nima bo'lsa ham o'sha narsam pishib chiqdi. Pishganini qayerdan bilsa bo'ladi. O'zi bilinib turadi mana. Mana chetlarini ko'rdinglarmi qizargan? O'zi bu pishgan bo'ladi. Agar qo'rqmasangiz, sekin qo'linglarni bitta bosib ko'rsangiz, qattiq bo'lib turadi. Bu hozir oynaning oldida soviydi. Sovigandan keyin xolodilnikda 1-2 soatga qo'yib qo'yaman. Oddiy xolodilnikda o'zi qotib, anaqa bo'lib qoladi. Keyin ustiga mevali kesib bezatmoqchiman. Shunaqa gaplar. Qizlarjonlar, cheesecake'im tayyor bo'ldi. Buni xolodilnikda yana turaveradi. Kechki payt kesib yeymiz. Ustiga shokolad va narsalar qilmoqchi edim. Undan ko'ra meva qilib qo'ya qolay deb oson yo'lini tanladim. Shunaqa chiqdim. Ta'mini endi kechqurun ko'ramiz. Qizlarjonlar, Instagramda bitta video ko'rib qoldim-da, anaqa haftada bir marta suvga tuz solib, anaqa uylaringizni uborka qilinglar debdi. Shunga mana hozir tuzli suvda pollarni artib chiqaman.
Mana qizajonlar, o'sha muzlatilgan pirogimni hozir pishiryapman. Ustiga tuxum bilan sedana septi, soliha. Keyin muzlatilgan tiftellar bor, ularni pishiraman. Bugun iftorlik shunaqa tayyorlaymiz. Qizajonlar, sizlarga yana bitta zamorozkani ko'rsatmoqchi edim. Bu yerda tuxumni har xil joylari, buni soyli sos, oddiy yog, asal, paprika, zira, tuz muruchlar bilan marinovka qilib qo'ygandim. Ozgincha garchitsa ham so'yaman. Bularni marinovka qildim. Hozir bularni olib eritdim deb listga terdim. Listni oldiga mana piyoz, bolgarskiy, pomidor, chesnoklar qo'ydim. Listni pergament qog'ozimga yog'lab oldim. Bu kechagi somsani pergamenti. Hozir endi buni duxovkada pishirib olaman. Buni ustini yopaman list bilan. Keyin o'sha pishgandan keyin ustini ochaman. Ustidagi korochkalari ham pishish uchun. Buni yoniga kartoshka qo'rsa bo'ladi, guruch qilsa bo'ladi. Endi biz guruch ko'p yeyorganimiz uchun hozir kartoshka qilmoqchiman. Bu ham sizlarga bitta anaqa ideya. Qanotlarim bor, ularni ham hali marinovkasini ko'rsataman. Prepara con la papaya. Salpetta. Salpetta.